Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, bugungi tadbir qatnashchilari, hamkasblar, jurnalistlar. Navbatdagi telemuloqotimiz efirda. Xabaringiz bor, biz o'tgan safargi ilk uchrashuvimizda Toshkent shahar ichki ishlari bosh boshqarmasi boshlig'ining aholi bilan ochiq muloqotini bundan buyon joylarda, bevosita tumanlarda aholi bilan yuzma-yuz ko'rishib, savollarga javob berib o'tkazishni va'da bergandik. Mana bugun mana shu va'daga muvofiq holda navbatdagi telemuloqotimizdan bevosita Yakkasaroy tumanida o'tkazyapmiz. Bugungi telemuloqotimizda, demak, mehmon sifatida ishtirok etayotganlar bilan sizlarni tanishtirib o'tsam, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i Rustam aka Mirzayev Jo'rayev hamda Toshkent shahar prokurori Sherzod Obloqulov Soat Qulovich, xush kelibsiz, assalomu alaykum. Dastlab avvalo sizlarni, siz orqali mana shu tadbirda ishtirok etayotganlarni hali shukuhi davom etayotgan Navro'z ayyomi bilan chin qalbdan tabriklaymiz va mavzudan chekinmagan holda Rustam aka, Sherzod aka, sizlarga savol bermoqchi edim. Mana shu Navro'z bayramini ko'tarinki ruhda o'tkazish, aholini mana shu bayramona kayfiyatini ta'minlash maqsadida tabiiyki ichki ishlar organlari, umuman huquq tartibot organlariga mas'uliyatli vazifa yuklatilgan. Mana shundan kelib chiqqan holda Navro'z bayramida aholi xavfsizligini ta'minlash, joylarda o'sha tartibni saqlash yuzasidan qanday ishlar amalga oshirildi? Umuman bayram qanday kayfiyatda o'tdi? Mana shu haqda dastlab qisqacha ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Fursatdan foydalanib hammani Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Bayram tadbirlari favqulodda holatlardan xoli, tinch va osuda o'tdi. Bu uchun hamma sharoit yaratilgan edi. Birgalikda harakatimiz yakdilligi asosida barcha bayram o'tadigan, tadbir o'tadigan joylarda, parklarda, xiyobonlarda tinchlik, osoyishtalik saqlandi. Butun shahar bo'yicha belgilangan joylarda 250 mingdan ortiq Toshkent aholisi, mehmonlari tashrif buyurib, yaxshi kayfiyat bilan, tinchlik bilan bayramlarni o'tkazdi. Hozir Rustam aka ta'kidlaganidek, haqiqatdan ham mana xabaringiz bor, oxirgi 2 yilda bayramlarimiz qanaqadir boshqacha ko'tarinki ruhda o'tayapti. O'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik, aholi xursand, juda ham xuddi bular aytganlardek, hech qanday bir noxush holat sodir etilmadi, u ko'rinmadi. Xalqni o'zini kayfiyati shunaqa bo'la, o'sha noxush holat sodir etilmasligini o'z oldindan ko'zimiz yetgan. Sababi biz xalqimiz o'zi bir ko'tarinki ruhda yurdi, bir shunga bir biz ham bir xalq bilan birga o'sha ham ishimizni qildik, ham shu asnosida bir o'zimizdan bir ko'rib, bir nima deydi, bayram qildik, bayramni nishonladik. Rahmat kattakon, bizda hozir lavha bor. Hozir mana shu lavhani sizlarga namoyish etishimiz mumkin. Ya'ni ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan bayram munosabati bilan bevosita joylarga chiqilib, o'sha kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan oila xonadonlarga tashrif berib, ularga sovg'a salomlar ulashilganligi haqidagi lavha bor. Marhamat, ko'rishimiz mumkin. Ezgulik va xayr-saxovat xalqimizga xos odat. Mehrga muhtoj, kam ta'minlangan va boquvchisini yo'qotgan kishilar xonadan xabar olib, ular ko'nglini ko'tarish maqsadida Shayxontohur tumani 5-inson ichki ishlar bo'limi tomonidan saxovat tadbirlari tashkil etildi. Shayx Zayniddin jome masjidi bilan hamkorlikda o'tkazilgan aksiyada mahalla faollari, yoshlar ittifoqi vakillari ham ishtirok etdi. Mutasaddilar hududda istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan, imkoniyati cheklangan va yordamga muhtoj oilalar xonadonlarida bo'lib, Navro'z ayyomi bilan qutlashdi va sovg'alar ulashishdi. Mana mahallamizni a'zolari boshlig'i ham kelib, mana bayram munosabati bilan jon tabriklar ketyaptilar. Mana qo'shnilarimizda ham shu hamma mahallani a'zolariga kirib chiqib, Allohim tabriklar berishdi. Mana hurmat qilib shunchalik kelib tabriklaganingiz uchun sizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Tan joyingizda sog', umringizlar uzoq bo'lsin, topganingizga yaxshiligi bo'lsin, yurtimizda faqat qanchalik bayramlar bo'laversin, odamlar xursand bo'lib yurversin. Mahallamiz jamg'armasiga, yoshlar ittifoqiga, mayli bizga kimlar ko'maklashgan bo'lsa, hammalarga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Tadbir doirasida tumanning Katta Hovuz, Sarxumdon, Gulobod, Chorsu, Obunazir kabi 10 dan ortiq mahallalarda istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj 40 ga yaqin xonadon egalari holidan xabar olindi. Bu bizni millatimizni, xalqimizni asrlar osha, ming yillardan beri davom etib kelayotgan an'analardan biri. Umuman insonparvarlik, xalqparvarlik bu bizni xalqimizni qon oniga sinib ketgan azaliy qadriyatlardan biri. Mana bugun juda bir xayrli ishga qo'l urdik. Ko'pchiligi mana duosini olib,
bizi tashrifimizdan bu xonadonlar benihoya xursand bo'lishyapti. Bularni ko'rib biz ham xursand bo'lamiz. Savob ishni har kim har kuni qilish kerak. Shu o'rinda o'tkazilgan bayramoldi tadbiri ham xalq dardi bilan yashash, aholining og'irini yengil qilishdek ezgu maqsad sari qo'yilgan qadamlardan biri bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz.